3. Kachistvoga e'tibor beramiz aka-ukalar. Qarang. Sinib ketguncha o'ramiz aka-ukalar. Buni narxi e'tibor beramiz. Assalomu alaykum aka-ukalar. Bugun bizda firmani kachistvoy instrumentlar aksiya bo'ladi. Video davomida test qilib, suvga solib ishlatib ko'rsataman. E'tibor bering. Mana даже 4 xil nasatkasi bor. Shurpoyatlarimiz polностью mana bu qancha bo'lgan narxi oldin bilasizlar. Misol uchun 6,5 ming bo'lgan bo'lsa, hozir 4 ming rubl. Bu qizil Filisati Filmax garantiyasi 2 yil aka-ukalar. Mana bunday chamadonda bolgarkaga e'tibor bering. Chamadonda 4 metr kabel, myak, haqiqatan regulirovka, skorost. Mana changdan zashta, suvdan zashta, keyin qattiq bosganda kuyib ketmaydi, o'chib qoladi. Plavni pusk, regulirovka оборот, mana shunday chamadonda realni kachistoni buning narxi oldin 7 ming rubl bo'lgan, hozir 5,5 ming, mana bu keyin 3 ming, 3,5 ming rubl regulirovka skorost. Misol uchun bizda 2 mingga ham bolgarka bor. Regulirovka skorost mana 2 mingga ham. Bular bez garantiya. Shu 3 ming, 3,5 mingga olsangiz, chotki haqiqatan ishlaydigan, realni puliga arziyatigan, misol uchun majbur qilib ishlatishni bilmasdan aka-ukalar, Liboyni misol uchun bu 2 yil garantiya bo'ladimi, 3 yilmi, qizig'i yo'q. Ishlatishni bilmasangiz, qattiq majburlab bossangiz 10 sekundda kuyib qoladi. Biz bolgarkalarda crash test qilib ko'rsatganmiz. Bilsalaringiz, kimdir ko'rgan bo'lsa, keyin mana katta bolgarkalar 6 ming, 8 mingga realni haqiqatan moshina, polirovочный mashinka. Ishtirabariz mana bunday bыстро syomlari mana bunday oson. Shunday ochdingiz, kulish diskni qo'ydingiz, oson bo'lib qolgan hozir. Bunday qilamiz, mana e'tibor beramiz, mana chiqdi. Diskni qo'ydingiz, yopdingiz. Necha santimetr kerak bo'lsa, mana 3 ming, mana bu yerdan 3,5 mi, xohlagan santimetrga chuqurligini qo'yib olasiz, oson. Keyin buni yopib qo'yasiz mana. Hammasini o'zi nima deydi, odamlar uchun o'ylab chiqargan koja bunaqa. Ashtravarez boshqa xil variantlari. Keyin e'tibor beramiz. Frezer 7500 rubl, shu 10 ming rubl bo'lgan. Mana bular misol uchun 8 ming rubl bo'lgan kraska pul. Hozir 4,5 ming rubl. Kachistoni originalni instrumentni aksiya qilyapmiz. Mana bittasiga nima? Maqtashdan oldin sizlarga bittani kachistoni ko'rsatayım. Mana misol uchun Chevrolet aka-ukalar Patron 13 esishni aytmagan bo'lsa, yana bir eslatib o'tamiz. Chevrolet ko'rsataman. Teziga qo'yamiz. Agar navoda to'xtab qolsa, переключать hozir 2 da turibdi. Agar to'xtab qolsa 1 ga переключать qilamiz. Qarang. Ketdik bo'lmasa, mana tezda Chevrolet qilamiz. Qana qayerga borib to'xtaydi. To'xtadi. Переключать qilamiz endi 2 ga. Mana ko'rsat. Переключать qilamiz. Endi e'tibor bering. To'xtadi, переключать qildik endi. Tak, 1 ga переключать qilamiz. Endi dalish mana. Tak. Chiqdi shekilli, bo'lmaymi? To'g'ri. Mana agar naboda kimdir ishonmasa, даже bu endi nima deydi, yangilik emas, 3 minglik shurpoyatam suvga ishlaydi. Mana ko'klar, mana bu suv. To'g'ridan mana bu suv. Endi mana 7 minglik aksiyadagi shurpoyatimiz, qarang. Bemalol. Bu sotilmaydi bu shurpoyat. Suvga solib keyin kimdir oladi. Qaysidir sho'r peshona bechora. Yo'q, bu faqat vitrinada turadi aka-ukalar. Birinchidan, ikkinchidan bu hozir Instagramga harakat qilamiz. Urib korpusning kachistosini ko'rsataman, qanday korpus kachistoni. Men o'ylayman bir 10 marta ursak sinib ketadi. YouTube'ga ham orasiga urganlarimiz qo'shishga harakat qilamiz. Komplektda mana aka-ukalar 2 ta batareyka, bыстро зарядка mana shunday shurpoyat bo'ladi. Bunun narxi 10 ming bo'lgan, hozir 7 mingga aksiyaga tushgan. 10.500 rubl bo'lgan, даже 10.500 rubl bo'lgan. 2 ta batareyka bilan komplektda 2 ta batareyka bo'ladi. Endi qarang. Kraska pult 6,5 ming bo'lgan, 4,5 ming rubl. 3 xil 4 xil variant. 3,5 mingga ham bor. Oldin shu ham 4,5 bo'lgan. Mana 6 ming bo'lgan, 3,5 ming rubl. Fen, sabelni pila 10 ming bo'lgan, 7 ming rubl. Mana tarsovka arzon bo'lmabdi.
Tashilkalar 230lik mana bu 6,5 ming bo'lgan 5 ming, mana bu 5 ming rubl. Elektropilar mana 8 ming rublga olganlar, so'kmaysiz, hozir 6500 rubl. Endi mana bu ham 7,5 ming bo'lgan, hozir 6,5 ming. Mashina haqiqatan buni kamera perforator 8 ming bo'lgan, hozir 6 ming, 6500 rubl. 2 yil 3 yil bo'ldi. Mana shundan juda ko'p, bir necha yuztalab sotganmiz. Kommentar yozib qo'yasizlar. Mana bu ham 8 ming rubl, hozir 6 ming rubl. Aksiya kimga nasib qilgan bo'lsa, o'zi bulardan ko'p kolичество kelmagan. Mana 16 ming rubl bo'lgan. 16 ming haqiqatan. Hozir 10 ming rubl ko'kalar, 10 ming rubl. Endi jiraf. E'tibor beramiz, jiraf. 1.80 bo'ladi. 1.80 bo'ladi. Mana o'pishi chiqqanda 1.80 bo'ladi. Men bo'y 1.65 bo'lsa 1.80 bo'ladi. Patolog, spokойно poldan turib, podsvetka, keyin kulchatlar mana oson. Shunday kulchatib qo'yasiz, kulchatib turib shunday o'chirasiz, tamom. Bo'y joyidan ushlab, regulirovka skorost, yengil bo'lib, mashina, buni ham 2 yil garantiyasi bor. Komplektda shlang, komplektda mishok, polni komplekt 6 dona bo'lish adashmasam, 6 dona shkurka, polni komplekt, переходниклari hammasi bor. Bu narxi bu qimmat, 13 ming rubl. Mana bu отбойный молоток. Mana bu zashta qilib qo'yibdi, virus o'tmasin degan bo'lsa kerak. Zashta qilib qo'yibdi. Yarmiga qulat. Отбойный молоток. Bu 20 ming bo'lgan, 14 ming rubl. Bunisining narxi ham 22 ming bo'lgan. Bu ham haqiqatan mana 14 ming rubl. Realni arzon qo'ygan. Kачествоsi 2 yil garantiyasi bor ko'kalar. 2 yil garantiya bor deb sotishamiz. Bu filsatini 5 yildan beri sotgan bo'lsak, bunga shalov bo'lmagan. Mana bu ham 10 ming bo'lgan, 8 ming rubl, mana 8 ming bo'lgan, 6,5 ming rubl. Mikserlar lekin og'ir juda. Вообще mashina. Mana bu yerda drill mikseri bor. Buning narxi 4500 rubl. Filsos 13 ming rubl bo'lgan oldin. 10 ming rubl, 30 litr, 2 kilovat, umni rejim, rozetka, polностью suvga ham farqi yo'q. Keyin mana 8 ming rubl, hozir 6 ming rubl. 25 litr, 20 litr, 5 ming rubl ko'kalar, 20 litr, 5 ming rubl. Keyin mana bu tomonda sirkulyarka. Diskovый pilamiz. To'g'ri beramiz, diskovый pila. Qarang, nima bor komplektda. Bitta shotka, bir komplekt, bir juft shotka, kuluch. Lelenka necha santimetrga qo'yib kesasiz. Shunday korobkada. Kачественный, bunday lit, подошва, mashina. Boltlardan mana kачествосiga to'g'rilaymiz. 1500 watt. Narxi 6,5 ming rubl bo'lgan. Bugungi kunda 5 ming rubl, bugungi kunda 5 ming rubl. Chotki 2 yil garantiyasi bor. Kачествоsi bemalol, mana kimga nasib qilgan bo'lsa kelaverasizlar. Endi eng qiziq joyi. Mana bu perforatorlar. Sizlarga modelni ko'rsataman. Yandex Marketni logoyidan ko'rasizlar. P30 900E bukvalargacha ketaverasiz. Mana artikul 50 564 103 ta 0 artikuli ham mana shuni bor. Ko'rsalangiz 9000 rubl turibdi. Internetda Valbers ko'rasizmi, Amazon ko'rasizmi? 5000 rubl. O'sha original Filmax 5000 rubl bizda. Bugungi kunda mana kolичествоni ko'ryapsizlar. Buni ham ko'p olib kelib qo'ydik. Komplektda bur-mur nechta bur bor ekan? 3 ta bur, pika lopata, polni komplekt u. Mana shunday. Mashina 2 yil garantiyasi bor. Buning narxi 5000 rubl ko'kalar. Bu narxi 5000 rubl. Hali даже hamma tovarlar chiqilgan yo'q. Olib kelganmiz hamma tovarlar ko'rsatishga uspet qilgan. 3 kundan beri video qilaman deyman, hech vaqt bo'lmay. Shtrabares ko'kalar, e'tibor beramiz. Shtrabares. Mana ko'kalar. Shtrabares, e'tibor beramiz. Qarang, polностью ochiladi bunday qilib. Diskni qo'yasiz, bemalol 2 ta disk qo'yasizmi, 3 ta disk qo'yasizmi? Tap mana bunday qilib yopdingiz, obratni joyiga qoldirasiz. Mana qarang. Mana ustida bitta zasholka bor. Shunday yopdingiz. Keyin mana bu tomonda necha santimetrga kerak? 3 mi, 4 mi? Necha chuqurlikda olish kerak? Shunday fiksировать qildingiz. Tamam, bundan uzoqqa ketmaydi, bo'ldi. Ishni qilasiz mana. Вообще удобно. Pылесоска ulanadi. Bunday быстро съем. 2 yil garantiyasi bor. Kalisolari bor mana. Bemalol yurasiz. Mana shu haqiqatan удобно, mягкий shunurlarda. Buning narxi 12 ming rubl bugungi kunda. Bemalol shunday yangiliklarimiz, boshqa hamma narsa bor, kimdir bilmasa. Bizning adreslar 2 ming rublga ham shu poyot 2,5 ming rublga ham bor. Mana 2,5 ming rublga ham 5 o'tishni suvga ishlaydi mashina haqiqatan.
Просто firmenni mana bu professionalniy instrumentlar, haqiqatan servisning 2 yil garantiyasi bor. Kimdir bilmasa bizda 3,5 ming, 4 ming lazerlar, любой xil instrumentlar bor. Adreslarni ham bilmasa, kimdir tushunmasa, mana bu bolgarkalar даже 1500 watt, даже 1500 watt. Adreslar metro Marino 5-vaqt, metro Toplisdan 4-vaqt, ish vaqti kechqurun soat 10 gacha, erta bilan soat 10 dan 10 gacha ish vaqti. Kimdir shu kanalga podpiskani bosib, shu videoni usta akalarga, professional usta do'stlaringizga jo'natib qo'yasizlar. Xullas aka-ukalar, savollar bo'lsa kommentariy yozasizlar. Harakat qilamiz ko'proq video qilishga. Ancha bo'ldi video qilmay qo'ydik sizlar uchun. 3 kачествоga e'tibor beramiz aka-ukalar. Qarang. Qishay holda aylanib turadi, suyulma. Bunday qilib suvga endi suvga 3 kisloga besplatno ishlatib. Sinib ketguncha uramiz aka-ukalar. Buni narxi e'tibor beramiz. 11 ming rubl bo'lgan, internetdan ko'rishingiz mumkin. Bugungi kunda bizda aksiya narx 7 ming rubl, 8 ming rublga 4 ming rubl. Buni ham kачествосiga e'tibor bering mana. Mana bunday. Gap urib sindirishda emas, prosta sizlar tushunishlaringiz uchun buni kачествосini, korpusini, beshyotini haqiqatan sizga anaqilarni buni sizlarga ko'rsatish uchun urib ko'rsatyapmiz. Bir maqtanib yo bir nimalar emas, kачествоga e'tibor beramiz. Qarang. Yana bitta olamiz. Bu arzonsizlar mana. Mana ko'ryapsizlar. Sinib ketguncha endi yana qarang. Mana. Даже shuncha ham ishlashiga e'tibor bering. Mana. Bizga aytadi, keladi. Patologdan tushib ketdi aka deydi, sinib ketdi deydi. Majburlab urib sindiramiz. Qanday sizlarga? Даже silverlar bilan urdim, silverlar haqiqatan qishay qoldi. Qishay qo'ygandim men sizlarga hozir bakazat qilay. Ko'ryapsizlarmi? Даже silver bo'lmadi. Mana, xullas. Aka-ukalar yana bitta uramiz. Bu ham sinib ketguncha videoga like bosib, kanalga podpiskani bosing. Shunday качественный instrumentlar bizda ko'rasiz. Mana, e'tibor bering. Ko'ryapsizlar, sindi. Endi singan bo'lsa ham ishlashga e'tibor bering. Ko'ryapsizlar? Bitta mehnatga like-chani qizartirib qo'yib, kanalga podpiskani bosib qo'ying. Adreslar metro Marino 5-vaqt, metro Toplisdan 4-vaqt, telefon nomerlari ekranda bor. Rossiya bo'ylab dastavkamiz bor.